Videoda biz Minecraft Bedrock uchun bo'lgan top 5 ta житель modlarini ko'rib chiqamiz. O'tgan safargi videomizda aktiv вообще bomba bo'lib ketibdi. Albatta, bu safar ham videomizda shunaqa bo'ladi degan umiddaman. Agarda videomizga tayyor bo'lsalaring, videomizni boshladik. Videomizdagi modni yuklab olish uchun Telegramga Easy Mods deb qidirtirsalaring, meni kanalim chiqib keladi va shu kanaldan siz barcha modlarni olishingiz mumkin. Albatta kirib qo'shilib qo'ying. Birinchi mod. Xullas, sizlarga birinchi modimizda juda ham yoqadi. Mana bu pastga tushsalaring, mana shu joyda mana shunaqa narsalar sizlarga qo'shiladi. Bular nimaga kerak desalaring, mana buni ko'rishinglar mumkin. Bularni qo'ysalaring, mana bunaqa har xil qullar paydo bo'ladi. Mana ko'rishinglar mumkin, har xil animatsiyali qilib yaratilgan, juda ham ajoyib va mana bunaqa NPCs ham mavjud. Или keyin mana bu faqatgina toshli руда ni qazib turgan emas, mana bunaqa temirli руда ni ham qazib turgani bor. Va yana ko'rishinglar mumkin, изумруд qazib turgani va mana bunaqa алмаз qazib turgani ham bor. Juda ham ajoyib. Bu mod sizlarga juda ham yoqadi. Albatta o'rnatib ishlatib ko'ringlar va yana menga yoqqan tomonlaridan biri mana bunaqa sabziga ishlov berib turgani. Mana shu juda ham ajoyib. Va yana keyin mana bunaqa narsasi ham bor, lekin bu sal noto'g'ri narsa. Mana bu narsani qaranglar, juda ham анимационный qilib, вообще haqiqiy qilib yaratilgan. Menga juda ham yoqdi. Bunisida esa mana bunaqa bug'doyni mana shunaqa qilib ishlov berib turgani bor. Oldingisida sabziga edi. Mana shu ham juda ham ajoyib. Xullas, endi keyingi modga o'tamiz. Ikkinchi mod. Ikkinchi modimiz sizlarga juda ham yoqadi, chunki bu mod juda ham kerakli. Ya'ni bu mod NPC житель modi. Sizlarga mana shunaqa ikkita tuxumni qo'shadi va buni olasizlar va mana bunaqa qo'yasizlar. Bu bittasi yuradi va bittasi bitta joyda turadi. Mana ko'rganinglarda ham mana bunaqa yashili yuradi va buni ortinglardan yuradigan qilsanglar ham bo'ladi hatto. Buning uchun sizlarga olma kerak va mana bunga olmani berasizlar va mana shunaqa uzoqroqqa ketsalaring, ortinglardan yugurib boradi. Demak, bu modni siz videongizda birorta personaj sifatida ishlatishingiz mumkin. Bu juda ham qulay. Короче, mod juda ham ajoyib. Endi esa keyingi modga o'tamiz. Uchinchi mod. Uchinchi modimiz bir tomondan juda ham kulgili va juda ham ajoyib. Ko'rishinglar mumkin. Sizlarga mana shunaqa mana bu joyda bir donagina ortiqcha tuxumni qo'shadi. Va siz bu tuxumdan mana bunaqa katta житель ni paydo qila olasiz. Bu житель ga olma bersangiz, sizga juda ham do'stona bo'ladi va ortingizdan yuradi va bunga hatto minib olish ham mumkin. Mana sizlarga hozir olma berib ko'rsataman. Mana yurakchalar chiqdi va mana ko'rishinglar mumkin, bunga minib oldim. Mana atrofdan ko'rsalaring, sizlarga shunaqa ko'rinadi. Bu juda ham ajoyib, sizlarga yoqadi. Xohlagan tomonlaringga yurishinglar mumkin. Mana balandda mana shunaqa qilib xohlagan tomonimga yura olaman. Или mana tushdim, mana bunaqa uzoqroqqa yursalaring, mana sizlarni ortinglardan shunaqa yuradi. Bu juda ham ajoyib. Videolarda har xil maqsadlarda foydalanish mumkin. Mod agar sizlarga kerak bo'lsa, yuklab olishlar ham mumkin. Mana esa keyingi modga o'taman. To'rtinchi mod. Bu modimizda ham har doimgidek o'sha tuxumlar turadigan joyga kirasizlar va shunaqa tuxumlar qo'shiladi. Va bu tuxumlarni ko'rishinglar mumkin. Mana bunaqa politsiyachi житель или keyin mana bunaqa har xil boshqacha ko'rinishdagi житель larni sizlarga qo'shadi. Bular juda ham ajoyib, sizlarga yoqadi. Mana bunaqa usta житель или keyin fermerga o'xshash mana bunaqa житель lar va mana bunaqa doktor житель. Bu mod juda ham sizlarga yoqadi va video uchun juda ham mos va mana bunaqa narsalar sotadi bu житель lar. Bu modni ichida hatto oshpaz ham bor, bu ham har xil ovqatlar sotadi. Buning ichida gamburger va pitsa, shunaqa ovqatlar. Va yana keyin mana bunaqa ari boqadigan mana bunaqa fermer bor. Bu juda ham ajoyib или Minecraftga juda ham mos deb o'ylayman. Va yana fakt, mana bunaqa politsiyachi житель ga olma bersalaring, bu sizlarni orqalaringdan yuradi. Mana ko'rishinglar mumkin. Hozir mana buni uzoqroqqa ketsam, mana ortimdan shunaqa qilib yugurib boradi. Bu juda ham ajoyib. Va yana любой narsani ursam, bu ham kelib mana shunaqa qo'shilib uradi. Короче, mod dahshat. Mana endi keyingi modga o'taman. 5-mod. Bu modimiz ham вообще zo'r, ayniqsa imperiya qurmoqchi bo'lsalaring, mana bu joyga kirsalaring, mana shuncha narsani qo'shgan. Mana ko'rishinglar mumkin, bu yerda har xil askarlar bor, mana bunaqa qo'lga arbalet ushlab turgan, mana bunaqa tepasida narsasi bor или oddiy golem ham bor ekan. Imperiya uchun juda ham mos, har xil askarlar bor, mana ko'rishinglar mumkin, qo'lida qilichi bor, har xil, короче. Shaxsan o'zimga mod juda ham yoqdi, chunki askarlar вообще чётко qilib yaratilgan ekan. Albatta o'zinglarga yoqsa ham o'tib yuklab olishinglar mumkin. Даже mana bunaqa politsiyachi kiyimida arbaletchi ham bor ekan va mana bunaqa sehrgarlar va yana keyin mana bunaqa askarlar, короче, har xil. Bularning orasida bir donagina pillager paydo bo'lib qolsa, hammasi shunga tashlanadi. Lekin bitta yomon tomoni, mana bunda баг bor ekan. Lekin umuman boshqa minus tomoni yo'q, faqatgina shu, mana ko'rishinglar mumkin, hammasi kelib shunga tashlanadi. Xullas, mod вообще удар. Xullas, sizlarga videomiz yoqdi degan umiddaman. Albatta yoqqan bo'lsa, layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Videodagi barcha modlar Telegram kanalda bo'ladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, do'stlar.